Sog'intiradi maktab, katta tanaffus va qish. Sog'indim maktab hovlisin, qishda muzda sirpanishni. Sog'indim aktiv zal va o'xshamagan chiqishimga men yoqtirgan sodda qizcha menga qarsak chalishini. Sog'indim o'qituvchimni menga bergan dakkilarin. Qo'msadim bugun hatto menga qo'ygan ikkilarim. Menga yoqardi oynadan tashlab qochish darsdan va bunaqa vaziyat kelsa, turmasdik hech ikkilanib. Hammaga qadrdon o'sha filmda Makali Kalkin, Один дома, ekranlarda Ebenezer Skruj ham. Sog'indim o'sha qishni va Yangi yil ertagin. Rasm chizish yoqardi qalamda emas, ruchkada. Berkinma chog'lar, endi o'ynamaymiz mahallada. Beg'uborlik endi bizdan sekin sekin yo'qoladi. Esga solar ko'p narsani o'qiganimda har doim o'sha sariq devni minib Xudoy berdi To'xtaboyev. Sog'indim bolalik, menga qadrdon o'tmish. Partalardan ham o'chib ketgan bizning ismlar. Eng qiyin yumush bo'lgan bizga o'shanda o'qish. Bir birini quvib yana o'tib borar fasllar. Sog'indim bolalik, menga qadrdon o'tmish. Partalardan ham o'chib ketgan bizning ismlar. Eng qiyin yumush bo'lgan bizga o'shanda o'qish. Bir birini quvib yana o'tib borar fasllar. A'lochi emas qurbon bezori bo'lgan maktabda. Sevgan fanim musiqalik, qalbi edi tosh kabi. Papka ko'tarish yoqmasdi uchta fanga bitta daftar. Bolaligim tog' ortiga cho'kdi bir quyosh kabi. Sog'indim maktab formam, tasviriy san'at darsin. Kundalikka ikki baho qo'yilgan varoqni yirtib. Sog'inganman sinfdoshlar, bugun hamma hammasin. Xafa qilganmiz qancha qizlar sochidan tortib. Sog'indim berkinma chog'ni, qorong'u tushgan mahalda tun qo'ynida berkinishga joy qidirib yugurishlar. Qadrdon ko'chalar, bizga qadrdon mahalla. Maktabga erinib ertalab zo'rg'a turishlar. Ishonardik oldinlari Qorboboga chin dildan va kelardi Qorbobo ham Moskvichda Shirakayev. Mo'ritamas eshik ochib kirib kelsa ko'chadan, kimligini tanisakda ishonardik indamay. Sog'indim bolalik, menga qadrdon o'tmish. Partalardan ham o'chib ketgan bizning ismlar. Eng qiyin yumush bo'lgan bizga o'shanda o'qish. Bir birini quvib yana o'tib borar fasllar. Sog'indim bolalik, menga qadrdon o'tmish. Partalardan ham o'chib ketgan bizning ismlar. Eng qiyin yumush bo'lgan bizga o'shanda o'qish. Bir birini quvib yana o'tib borar fasllar.